Assalomu alaykum, xush kelibsiz bizning studiyamizga. Bugungi ko'rsatuvimizning nomi Noiloj. Xo'sh, Noiloj ko'rsatuviga xush kelibsiz. Sizga birinchi beradigan savolim, sizni karyerangiz nimalardan tarkib topishi kerak? Nimalarni oldingizda maqsad qilyapsiz? Shu haqida ikki oz gapirib o'tsangiz. Men ko'pincha faqat oila boqishi, itam pul topishni o'ylayman ko'pincha. Oila boqishi, pul topish. Bu demakki, agar oldindan shuni o'ylayotgan bo'lsangiz, Maqsad ko'p menda hali beri. Maqsad ko'p. eringizga qota qo'ygan bo'lasiz-da. O'zingiz pul topib oila boqaman desangiz, sizga er naqi kerak emas. Ben erga tegandan keyin nimaning-ku san? Erga tegandan keyin erim meni boqadi. Agar erim meni boqmaydigan bo'lsa, menga erim nima keragi bor? TikTok'damisan? Nima keragi bor menga eri agar? Joning sog' bo'lsin. Qara, ikkinchi savolim Niginaxonga studiyamizda. Qilmasdan savol berki, oxiriga sikib qo'yaman. Ikkinchi savolim Niginaxonga, ikkinchi savolim endi So'zga seni kim oladi shilta? Xudo xolasa, demak, Alloh juftim bilan yaratgan. Meni ham juftim bilan yaratgandir Allohim. Xudodan so'rayman shuni. Men hamma jufti bilan yaralgan. Ikkinchi savolim, qarang, jim turinglar bolalar. Ikkinchi savolim, oilada kimni ko'proq gapi o'tkirroq bo'lishi kerak deb o'ylaysiz? Sizning fikringiz, marhamat, javob bersangiz. Baribir ayol kishi erkak kishining qovurg'asidan yaralgan bo'ladi deb, bir pog'oni pastda bo'ladi erkak kishining. Shu joychasiga bitta o'noni ketdi. Nigina qaranglar, mana shu joyda lekin to'g'ri gapirdi. Qarang, bo'lmasam uchinchi savolimiz, umr yo'ldoshingiz sizga ish buyurib boshladi. Xo'p, mollarga qara Nigina, molni tayin tozalab qo'ying. Men ishda bo'laman, bolalarga qarab qo'y, sigirni sog'ib qo'yish kerak desa, shunda sizda javobingiz qanaqa bo'lardi? Menga unaqa savollar bermay yoqmayapti. Tushunarli. Uchinchi savolim, tasavvur qiling, qishloq joyga siz aytgan yigitingiz, o'sha boy yigit qishloqdan chiqdi. Qishloqda cho'pon yigit, qo'yi ko'p odam boy bo'ladi, o'zingiz bilasiz. Qishloqqa kelin bo'lib tushdi. Nega? Qishloqqa kelin bo'lib tushdingiz. Keyin Qish chog'i tappi qilarmidingiz yo'qmi? Peshonamga Xudo nima yozgan bo'lsa o'shani ko'raman. Uni sanam men bilmaymiz. Malades. Chunki men hozir men qishloqga tegmayman. Bunaqa bo'lishi ham mumkin emas deb men karilla olmayman. Chunki Xudo sen shunaqami deb turib meni boshimga shu narsani solishi ham mumkin. Xudoga tavakkal, lekin xohlamas edim. Malades, mana. Ya to'g'ri javob berdilar. Men qo'rqaman chunki nimadirga javob berib qo'yishdan. Xo'p. Niginaxon. Sochimni to'g'ri. 6-chi savolimiz, bugun reportaj olamiz Niginadan, intervyu. Xush kelibsizlar. Niginaxondan birinchi savol. Chimildiq deganda nimani tushunasiz? Chimildiq deganda chimildiq degani o'rtoqlarim aytishi bo'yicha kirasan, sanga asal yalatadi, tam eshikning tagida ammalari, xolalari, tam kuyovi o'rtoqlari turadi. O'sha qanaqadir oqlatdagi o'sha qiz bolami yo'qmi, o'shani qonni ko'rsatdi, xolos o'sha eshikdagi odamlarga. Keyin qaysi qonni ko'rsatdi? Oradan yillar o'tib san jalab o'sha qizlik pardasinikida, agar oradan yillar o'tib shu qiz bola chiqmasa, eri bilan ajrashib ketadigan bo'lsa yo urush bo'ladigan bo'lsa, san qiz bola chiqmaganing deydigan bo'lsa, erkak kishi mana gandon qiz bola chiqqanman deb turib o'sha qizillatlarni yuziga otadi kuyov taraf.
Chiqmasachi tasavvur qilgin, nega o'sha kuni otga mingansan, o'zing bilmay qo'ygan, parda sal joydan qo'zg'alib qo'ygan, chimildiqqa kirding ertasiga, qon chiqmay qoldi. Nima qilarding o'zing? Sen qo'tovga chimildiqdan gapir, dalboyoq. Abel. O'lib qolaman deb buni olgan bittada o. Bu bittata buncha chiroyli bu. Sen o'zingdan ichingdan bilasan meni qanaqa insonligimni, lekin xalqqa yomon ko'rsatging kelaveradi nimaga? Nasa meni fikrim, Nigina haqidagi fikrim, Nigina juda ham bolajon qiz. Xarakteri ham yengilcha, o'zi ham chiroyli. Endi buni xarakteri qanday? Bu ko'proq oyijonimning gaplariga quloq soladi. Oyijonimning chizgan chiziqlari bo'yicha harakatlanadi. Lekin hozir o'zi katta bo'lib borgani sari kun davomida, yil davomida ko'zi tobora ochilib bormoqda. Ba'zi paytda oyisi bu qora desa, bu esa oq deb shu bilan bahslashib qolishadi. Oyijonimga salom. Oyijonimga ming rahmat shunday qizni dunyoga keltirib qo'yganlariga. Shunday bir aqlli, zukko aylanib ketdi. Men hayotda qanaqaligimni sendan yaxshi bilaman. Maktabda qanaqa o'qigansiz? Besh baholarganmi yoki mani jalab deydimi? Umuman qizig'i yo'q. Mani realniy hayotim, lичный жизньimni bilaman. TikTokka qo'yib qo'ygan joyim bor. Мненияsiga ham odamlarni, to'ppa-to'g'ri. sanga ham, boshqasiga. To'ppa-to'g'ri qilasiz. Niginaxon, maktab davrlaridan gapirsak, maktabda qanaqa ikkichi bo'lganmisiz yoki a'lochimi? Qanaqa fanlarga qiziqqansiz? Biologiyaga qiziqqan. Biologiya, biolog. Молодец. Молодец. Gullarni yaxshi ko'rasizmi? Gullarni yaxshi ko'rasizmi? Mana. Voy. Go'zal. Nigina hayotingizda bir orzungiz bormi? Shu Parijdagi Eiffel minorasiga borish niyatingiz bormi? Ha, bor. O'sha yerga borish bor. Parijga o'zim borsam ham boraman deb niyat qilganman o'sha yerga. O'rtog'im ikkalamiz borsak-chi, o'rtog'im bilan birga bordim deb rasm. Yo'q, sen o'zing bor. Men sen bilan hayotda ko'rishmayman, buni miyingdan olib chiqib tasha. Hayotimda sen bilan ko'rishgan kunim bir umr inson zoti meni tamg'a qilib, jalabdan bir umr jalabga soladi. Men hayotimda $10,000 bir umr boyib ketib yashaysan deb menga pul berishsam, sen bilan ko'rishmagan bo'lardim. Yo'q, bo'lib qizishib ketdim. Xudodan so'rayman. Xudodan har kuni so'rayman. Xudo iltimos deyman. Bo'ldi, uznaqa. Kim bilan sinasam, sen bilan ko'rishmagan bo'lardim. To'xta, hozir kuyadi. Chunki men sen bilan ko'rishsam, bu meni hayotimda minus. Men qaytib o'zi normalniy hayotga, normalniy odam hisoblanmayman men sen bilan ko'rishsam. Qizib ketdi. Bo'ldi o'zi. Sen meni jalabga, senga berdigi, isqirtga meni chiqarishadi. Men ko'rishmagan bo'lardim. $100,000 boyib ketib, maqsad yashaysan desa ham. Bo'ldi. Bu narsa yetib bordi deb o'ylayman senga. Hozir plata kuyib qoladi, nima kerak? Qizib ketdi, nagruzka berib yubordik. Spokойно, nega? Xudo o'zi kechirsin, sen bilan ko'rishmagan bo'lardim. Sen bilan onlayn hayotda gaplashib yuraman, lekin hayotda ko'risha olmayman. Bu degani hayotdagi maqsadlaringdan, normalniy oilada yashashdan, hamma narsadan kechib, men bilan bitta videoyim meni bir umrlik hayotimga pastga tushib ketyapti. To'xta. Tormoz ishlamayapti, to'xta. Nega? Qara nega? Birinchi endi nima desam ekan? Avvalambor o'zing yaxshi ko'rgan yigitga tekkin, o'zing nimaiki yaxshi niyat qilgan bo'lsa niyatlaringga yetkin. Masalan, men dedi yana aytaman, men Niginaga arzimayman-da. Bu zo'riga arziydi. Yo'q, unaqa emas. Sen mendan yaxshilariga arziysan. Prosta biz sen bilan bu yerda hazil-huzul qilganimizni xalq tushunmaydi. Biz sen bilan ko'rishib qo'ysak, Chingiz Nigina bilan unaqa bo'ldi, bunaqa bo'ldi deb men ko'rishgan paytingizdan ham kameralar uchgan bo'ladi. Men hayotimda ko'rishmasdim sen bilan. Hech kim bilmaydi ko'rishgan. Bo'ldi. Kamera uchun ko'rishamizda, ko'rishsak ham o'rtog'im bilan salom deb qo'yamiz. Yo'q, sen mendan yaxshilariga loyiq insonsan. Prosta umuman sen bilan yo'llarimiz juda teskari. TikTokda yaxshi chiqishamiz, lekin realniy hayotda вообще yo'q. Ulay Malvina. Спасибо. Ana.
Nega? Tasavvur qilgin. Men bilaman shu bu o'zbek yigitiga tegmaydi eriga. 100% bilaman. Nimaga? Agar o'zbek Rahmat Assalom Malvina. Agar o'zbek yigit yevropeyskiy oilasi bilan meni tushunadigan, понимающий inson bo'lsa, o'zimni o'zbegimdan qo'ymasin. Okay? Qanday u yevropeyskiy inson понимающий tushunadigan bo'lsa, o'zbek Mayli. Ostandi. Понимающий bo'lsa, negir tegirga tegsa kerak-da bu, yana bilmadim. Negirga sani onang tegadi. Men shuncha gapirtirmang. Qarachi, negin qara. Bog'da olma teryapsan. Savatchanda 12 ta olmang bor. 12 ta olmangdan ikkitasini o'rtog'ingga berding, ikkitasini Rashidga berding, yana ikkitasini Rashidning sevgilisiga berding. 4 tasini oyimlarga berding. O'zingda nechta olma qoladi? Nima qilding deding? Olma teryapsiz. Savatchangizda olma bor. 12 ta olmachangiz bor. Rashidga 2 ta olmani berding. Rashidning sevgilisiga 2 ta olma berding. Oyimlar keldilar, aytdilarki, hammasini berib qo'yma, mehmonlarga ham olib boramiz dedilar. Sen sekin 4 tasini olib qo'yding. Oyim men buni olib qo'ydim, 4 tasini oyimlarga berding. Shunda o'zingda nechta qoladi? 4 ta. Qanday 4 ta qoladi? 2 ta unga, 2 ta bunga, 4 ta bu yoqqa berdingiz. 4 ta qoladi. 2 ta qoladi. Qara. 4 ta qoladi. 12 ta, 12 tadan ikkitasini Rashidga olib tashladik, olib berib yordik 10 ta. Ikkitasini uni qiziga berib olsan. Mana, botda oyim 4 tasini olib qo'ydi o'tdi. Yana 4 ta qoladi, ko'rdingmi? Молодец. Men to'poy ekanman. Молодец deganim. Ko'rdingizmi, miyasida boda.